Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Trenddan qolmagan holda zamonaviy non polkani 1 daqiqa ichida yig'ishga harakat qilib ko'ramiz. Qani, yigitlar, mana Boshladik. Davom etib, davom etamiz. Ketdik. Kimga shunday zamonaviy non polkalar kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqinglar. Biz O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati bor. Hamda bizda stellajlar zamonaviy do'konlar uchun. Siz qanday interyerga xohlasangiz, shu tayyorlab beramiz. Biz ham bir trenddan qolmay turib non polka yig'ishga harakat qildik. Qani, yigitlar, tezlatamiz. 1 daqiqa vaqt so'ragandik. Xudo xohlasa, 1 daqiqa ham olib bormay yig'ishga harakat qilamiz. Mana 40 soniya qarab ketyapti. 50 soniya. Mana 55 soniyada tayyor bo'ldi. Kimga shunday zamonaviy non polkalar kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqinglar. Razmerlari 93 ga 2 metr. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati bor. Bundan tashqari bizda stellajlar hamda zamonaviy Belarusdan kelgan zamonaviy temir stellajlar ham mavjud. Kimga qanday xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.